Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Vanus. Bugungi darsimiz Informatika 10-sinf darslar to'plamidagi 6-mavzu Pythonda UI darslariga kirish bo'ladi. Demak, bugundan boshlab Python darslarini o'rganishni davom ettiramiz. Ya'ni bu safar endi Pythonda konsol dasturlarini yaratishni emas, user interface dasturlarini yaratishni ko'rib chiqamiz. Demak, oldingi Informatika 9-sinf darslar to'plamimizda biz asosan agarda u darslar to'plamini ko'rmagan bo'lsangiz, albatta ko'rishni tavsiya qilaman. Birinchi bo'lib, ana undan keyin bugungi mavzularni ko'rsangiz bo'ladi. Endi Python UI nima degani? Bu Pythonda user interface dasturlarini yaratish bo'ladi. Ya'ni mana bunday hammasi brauzerlarimiz yoki bo'lmasam explorerlarimiz, har qanday dasturlarimiz, kompyuter dasturlarimiz, bular hammasi UI dasturlari hisoblanadi. Ya'ni user interface'li dasturlar hisoblanadi. Demak, bularni yaratish uchun Pythonda qanday ishlarni bajaramiz va qanday dastur yozamiz, bularni sekin-sekin ko'rib chiqamiz do'stlar. Demak, mana bu hammasi ko'rgansiz Pythonda yaratilgan dasturlar. Misol uchun mana bular yoki bo'lmasam mana bu ham Python dasturida yaratilgan hisoblanadi. Demak, bularni sekin-sekin qanday yaratishni darslarimiz davomida o'rganib chiqamiz. Endi birinchi bo'lib python.org saytiga kiramiz va mana bu yerdan dokumentatsiyasiga o'tamiz. Mana bu docsga kiramiz. Bu docsga kirgan paytimizda demak, bu yerda ko'ryapsizlar, bo'limlar bor. Birinchi bo'lim What's new in Python 3.9. Demak, Pythonda 3.9 versiyasida nima yangilik bor? Ya'ni 3.8 ga qaraganda 3.9dagi yangiliklarni ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda start here deyapti, ya'ni boshlang'ich mavzular. Xohlasangiz ko'rsangiz bo'ladi va mana bu yerga ikkinchisi o'tganingizda library references degan bo'lim bor. Demak, bu bo'limni pastroqqa tushgan paytingizda demak, numeriklar, funksiyalar, file directory'lar pastroqqa tushgan paytingizda mana bu yerdagi networkinglar, tarmoq dastlari va mana bu yerda graphical user interface with tkinter, ya'ni tkinter dasturi orqali Pythonda dastur yaratishni dokumentatsiyasi bor. Demak, import tkinter yoki bo'lmasam from tkinter import orqali import qilishimiz mumkin. Asosan mana bu usulda import qilamiz, ya'ni tkinter bibliotekasidan har qanday qismni o'zlashtir, ya'ni import qil degan narsani olamiz. Tushunarligi? Agarda xohlasangiz, men mana bu yerda kitob bor, ya'ni Python darslarining kitobi. Va bu yerda pastroqqa tushgan paytingizda demak, mana Python 3 UI programming tkinter. Mana bu yerda ham tkinter bo'yicha darslar berilgan. Albatta bu kitobni Telegram kanalimizga, aynan shu videodan keyin Telegram kanalimizda tashlab qo'yaman. Albatta Telegram kanalimizga a'zo bo'lishni esingizdan chiqarmanglar. Bu kanalimizda ham xudo xolasa tez kunlarda yangi bo'limlar ish boshlaydi. Tushunarligi? Yaxshi. Bugun kelinglar oddiygina birorta tugmani bosgan paytimizda bizga Salom dunyo degan dasturni Python UI orqali yaratishni ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda mana bu dasturimiz bor. Demak, hozir ko'rdik. Birinchi qiladigan ishimiz from tkinter kutubxonasidan import orqali barcha qismlarni import qilib olamiz. Endi pastroqqa tushamiz-da va tk obyektga tkni orqali mana bunday klass orqali obyekt hosil qilamiz. Endi obyektimizdan geometry degan funksiya orqali biz oynamizga o'lcham beramiz, ya'ni x, y bo'yicha. Misol uchun 100 ga 200 deydigan bo'lsak, qanday chiqadi? Endi tkinter orqali oynaga chiqarish uchun main loop funksiyasini ishlatamiz. Keling, dasturni ishlatib ko'ramiz, bizda qanday natija chiqar ekan. 2 marta bosamiz. Demak, bizda qanday muammo bo'ldi? Hozir ko'ramiz. Mana bu yerda menimcha xatolik bor. Mana bunday ko'rinishda bo'lish kerak.
va virgul emas x. Hop, endi ishlatamiz. Mana. Dasturimiz ishga tushdi. Endi buni sal buyoqqa tortadigan bo'lsam, mana. Tushunarliga. Demak, bu hozir ozgina. Keyin 200 ga mana buni uzunroq qilaylik. Misol uchun 300 qilamizda, mana buni 200 qilamiz. Mana bizda oyna mavjud. Endi bu oynaga tugmani qo'yamiz. Tugmani qo'yish uchun biz birinchi bo'lib, demak, mana bu tk main loop funksiyasi dasturning oxirida bo'lishi kerak. Demak, mana bu o'rtaga dastur yozamiz. Button. Demak, b ga o'zlashtiramiz. Button orqali, demak, tk, ya'ni tk formasiga text orqali buttonga text beramiz, ya'ni salom deb. Bo'ladimi? Endi salom berdik va bunga joy beramiz. Ya'ni oynadagi manzili qayerda joylashgan. Place orqali x dan, misol uchun 150 bersak, y dan 100 beramiz. Demak, x ga o'qi bo'yicha b ni manzili. Endi ishlatib ko'ramiz. Xatolik bor. Xatolik ko'rinishi uchun mana bu yerdan cmd orqali mana bunday ko'rsak bizda xatolik ko'rinadi. Ya'ni mana bu yerda -txt unknown deyapti. Txt emas, bu text edi. Text. Endi ishlatamiz. Mana. Mana buni 120 qilsak-chi. Sal o'rtaroqqa bo'ladi. Mayli. Endi buni bo'lsa 80 qilamiz. Mana ko'ryapsizlar, oynamiz chiqdi. Mana bu yerda tugmamiz mavjud. Bosgan paytimizda tugmada o'zgarish hosil bo'lyapti. Keling endi aynan shu tugmani bosgan paytimizda qandaydir jarayon hosil bo'lsin. Buning uchun biz birinchi funksiya yozib olamiz. Mana bu yerga def orqali salom degan funksiyamiz mavjud. Endi bunga msg ga o'zlashtiramiz. Demak, message box show info, ya'ni info tarzda ma'lumot chiqaryapmiz oynaga. Demak, birinchisi title bo'ladi. Bu oynaning titli. Endigisi bo'lsa bu xabar. Demak, salom dunyo. Mana bunday chiqaramiz. Endi ishlatib ko'ramiz, qanday hodisa bo'ladi. Salom. Keling, xatoligini ko'rish uchun mana bunday ishlatamiz. Yaxshi. Bizdagi kamchilik, mana bu funksiyani biz chaqirmadik bu tugmada. Buning uchun command atributi bor. Demak, bu atributga biz funksiyaning nomini yozib qo'yamiz. Mana bunday tarzda. Endi oynani dasturni ishlatdik va salomga bosamiz. Bizda xatolik mavjud. Demak, message box not defined, ya'ni message box aniqlanmadi deyapti. Endi keling, hop, mayli import qilamiz buni. Demak, mana bunday tarzda message box. Hop, endi ishlatamiz. Bosamiz va dasturimiz chiqdi. Salom dunyo. Okay. Hozir bu yerdagi, misol uchun mana bu yerdagi info qani? Show info emas, show error desak nima chiqar ekan? Show error. Xatolik bermaydimi? Demak,
mana bu yerda ko'ryapmiz. Mana bu error ko'rinishda bizga ma'lumot, ya'ni salom dunyo chiqyapti. Info ko'rinishda bo'lsa, mana bu yerga info chiqyapti. Show info bo'lgan paytda. Demak, bu informatsiya. Mana. Tushunarliga do'stlar, bugun shunchaki Python UI darslariga kirish qildik. Xudo xolasa keyingi darsdan asosiy mavzularimizni boshlaymiz. Demak, agarda o'zingizlar o'rganmoqchi bo'lsanglar, bunga qo'shimcha ravishda Telegram kanalimizga men aynan shu dasturning kitobini tashlab qo'yaman. Bemalol o'zingiz o'rganib chiqishingiz mumkin. Bugungi darslar shulardan iborat edi. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar.